Bo'pti, siz ko'chadagi militsiyaga pul berdingiz. Yordam bera oladimi o'sha ko'chadagi militsiya sizlarga? Hayotda yordam bera olmaydi. Zapret bo'lmaslik uchun. Ha, militsiyaga pul berar ekansiz aeroportda, siz lekin kelish kelmasligingizni hal qiladigan pograniçilarga pecha turadigan. Eyda sizga o'sha militsiyaga berdingiz, u yoqdagi sizni deport qilmas ekanda. Kim bo'pti, qaysi kalla bilan o'shani o'ylab negativ yozganlar uchun aytayapman. Yana darro biz ham bilamiz demasin, birikta unglar. Qadrli do'stlar, videoni o'zgidan oxirigacha ko'ramiz. Bundan oldingi qo'rqoqlik haqida aytgan videomga juda ko'pchilik negativ, ko'pchilik emas, 100% odamdan 3%igina negativ bildiryapti. Bu degani, men yoki siz o'zingizni qo'rqoq deb hisoblamasiz, lekin o'sha butun xalqi ichida, o'sha qo'rqoqlikda yashab yurgan xalqi ichida, lekin biz ham qo'rqoq sanalamiz. Buni keng tushungan odam biladi. Videoni dal shu oxirigacha o'tkazmasdan ko'ring va o'zingizni tushunchangizni kommentariyada yozib qoldiring. Aviabiletlar haqida gaplashadigan bo'lsak, aviabiletlar narxi keskin uji ko'tarilishi boshladi. Ko'tarilib ketdi uji. Bugun ayniqsa narxlar ancha o'sib ketdi tepaga qarab. Sababini bilmadik. Birinchi kommentariyada Telegram kanalimiz silkasi bo'ladi. Aviabiletlar haqida o'sha yerda ma'lumot olishingiz mumkin. Telegram kanalimizga o'tib albatta obuna bo'ling va videomizni like bosib tarqatib qo'ying. I undan tashqari Botirjon Shermuhammad degan migrant kanalining admini bor. Botirjon Shermuhammad yurist, hamma juda ko'pchilik taniydi. Migrant kanalidagi o'sha kishini men juda hurmat qilaman. Seriozni, seriozni odam, hayotda ham masalan gapirishlari ham, ko'rinishlari ham masalan keyin dunyo qarashi, fikrlashiga men tang beraman. To'g'risi men havas qilaman. Men havas qilaman shunaqa odamlarga. Ushbu akamizning kanalida, ushbu akamizning kanallarida o'sha akamizning kanallarida bitta anu bor, intervyu bor. O'sha kanallar akamizning kanallariga kirib, videolarni mundoq ko'rsangiz, avloshkasiga yozib qo'yilgan. Karimberdi To'xtamurod. Karimberdi To'xtamurod shoir, yozuvchi bilan olib borgan intervyu bor. Agar mana o'sha kechagi video, undan oldingi video va mana shu bugungi videoni tushunmaganlar bo'lsa, ushbu akamizning migrant kanalining admini Botirjon Shermuhammad yurist akamiz va ushbu akamizning kanallaridagi Karimberdi To'xtamurod bilan shoir Karimberdi To'xtamurod bilan bo'lgan suhbatni erinmasdan shuni oxirigacha o'tkazmasdan ko'rsalaring, mani gapimni tushunmaganlar tushunib oladi. Men prosta bo'rtirib, haqiqat qilib achchiqib aytdim xolos. Lekin ular shunaqa tushuntirib qo'ygan. Agar tushungan odam bo'lsa, erinmasdan o'sha videoni o'tib ko'ringlar. Albatta ko'ringlar shu videoni. Videoni oxirigacha kuzatamiz. Assalomu alaykum qadrli yurtdoshlar, bizni kuzatgan obunachilarimiz, vatandoshlarimiz, yurtdoshlar, bizni aviakassamizni so'raganlar, mana aviakassamiz metro Kankova, 6-chi liniya, 10-chi vihdan chiqasiz mana. 10-chi vihdan qanday chiqqan bo'lsangiz, hech qayerga favorot, razvorot yo'q, to'g'riga kelasiz mana. To'g'risida mana Superhen ko'rinib turibdi, mana yuqorida Superhen magazin. Mana shu yerdan kelasiz. Mana shu Superhen yozuvi, metro Kankova, metro Kankovadan chiqasiz, 10-chi vihdan. 10-chi vihdan ko'rsatdi. Uningchi vihdan chiqib, to'g'ri mana shu Superhendga kirasiz. Hech qayerga adashmasiz, juda oson va juda qulay. Kelib, mana shu lestnisadan to'g'ri ko'tarilamiz tepaga. To'g'ri, faqat to'g'riga. Hech kim adashmaydi. Ha, to'g'ri kelasiz. Mana shu yerda ko'rinib turibdi mana. Aviakassaning eshigi ochiq. Mana shu yerda aviakassamiz. Aviakassa 6. Mana shu yerda bemalol kelib biletlarimizni xarid qilib olishingiz mumkin. Assalomu alaykum qadrli yurtdoshlar, bizni kuzatib turgan obunachilarimiz, vatandoshlarimiz, aka-uka, opa-singillarimiz. Do'stlar, avvalambor bundan o'tgan qo'rqoqlik degan haqidagi rolikni juda ko'plab odamlar respekt bildirdi. Tushungan odamlar kommentariyada yaxshi fikrlarni ham bildirishdi. Kattadan katta rahmat deb qolaman. Lekin ba'zi bir tushunmaganlar ham bo'lib turibdi. Lekin ulardan ham xafa bo'lmayman. Negativsiz u hayot bo'lmaydi. Lekin o'sha tushungan odam bo'lsa, men u yerda aytib o'tganman, qo'shtirnoq ichidagi odamlar deb aytib o'tganman. Hamma tushunmasdan undoqdi, bundoqdi deyapti. Men ushbu haqida yana bitta video qilishga majbur bo'ldim. Videoni do'konsa oxirigacha ko'rasizlar o'tkazmasdan. Ko'pchilik, ko'pchilik emas, juda kamchilik aslida kommentariyani olib chiqganda 3% odam negativ bildiryapti xolos. Tushunganlarga kattadan katta rahmat deb qolaman, qo'lim ko'ksimda doim. Lekin tushunmaganlarga ham rahmat deb qolaman. Nimaki, hammaning o'zining mineniyasi bor, o'zining fikri bor. Men o'zimni fikrimni aytdim o'sha kuni. Ko'pchilik aytayaptiki, yo'q, ruschani bilmasa yoki deport qilishdan qo'rqadi deyapti. Men o'sha savolga ham imini javob berib qo'yish uchun sizlarga aytmoqchiman. Bo'pti, aeroportda ushladi deylik uni. Aeroportda ushlab
milisi uçlap şunaqa dokumenti yoluqı üçün qanaqadır qorqıttı, o pul berdi deylik. Bu pulu berdi. Bu aeroportga kirdi, registratsiyadan o'tdi, pograничныйга bordi, pasport izga chiqdi Rossiyadan deb pechat turadigan pograничныйга bordi. U yerda o'sha so'raydimi, o'sha pograничный so'raydimi, sen mabodo ko'chada milisiyada aeroportda ichida bironta milisiyaga pul berib qo'ygan bo'lsang, narushenie ham bor ekan dokumentda. Agar aytki, mabodo ko'chada yo o'sha aeroportda bironta milisiyaga pul berib qo'ygan bo'lsang, aytki, biz shu topa seni zabt etmasdan chiqarib yuboraylik deydimi, o'sha savolga javob beringlar. Birinchi navbatda o'sha tushunmaganlar. İkincidan, sizi raz uşa dokumentiniz bulmasa, boşta olmamışsa korksayız, sizi uşa joyda deport koymasdaki üçün milisiyaga pul verseyiz, o pograничныйда iki tenge olmaydı onlar sana, sen anette aeroportta pul berip koygan mı deyin, aytkin dokumentinde narushenie ham bor ekan, agar berip koygan bo'lsang, ayt, biz seni zapret qilmaymiz demaydi hech qachon. Hayotda o'sha milisiya aeroportning ichidagi tugul tashqarisidagi yo'lda tursin, ichidagi sizdan pul olgan milisiya ham pograничныйning oldiga borish uyoqda tursin, o'sha yerdagi pograничный palasasidan yo'q kontrolli zonaga ham o'tolmaydi. O'tib ko'rsinchi, nima qilib qo'ysam keyin o'sha Rossiyaning organlarining o'zi. U hech narsa qila olmaydi. Sizni o'sha pograничныйда pecha turadigan joyda o'sha pasportingizni olib shunday urganda sizni oxirgi marta qaysi KPPdan kirib kelganingiz? Masalan, siz O'zbekistondan 2020-yil 5-dekabrda Domodedovo aeroportiga qaysi soatda kelib qo'nganingizdan, tushganingizdan boshlab, chislasidan boshlab hammasi chiqadi. I qachon nech marta haqqoniy registratsiya qilgansiz? I qachon ushbu registratsiyalaringiz bazadan chiqib ketgan? Qaysi ulitsaga bo'lgan? Qachon bo'lgan? I qaysi qachon bazadan chiqib ketgan? Hammasi chiqadi. Sizni shtraflaringiz yoki sudebniy shtraflar bo'lsa yoki bir administrativniy narushenialar yoki boshqalar, administrativniy hech narsa emas, undan qo'rqmaslik kerak. Lekin sudebniy shtraflar bo'lsa, o'sha narsalarning hammasi o'sha pograничныйдан chiqadi. O'sha pograничный hal qiladi sizga zapret qo'yish qo'ymaslikni. Pograничный hal qiladi. Bo'pti, siz ko'chadagi milisiyaga pul berdingiz. Yordam bera oladimi o'sha ko'chadagi milisiya sizlarga? Hayotda yordam bera olmaydi. Zapret bo'lmaslik uchun. Ha, milisiyaga pul berar ekansiz aeroportda, sizni lekin kelish kelmasligingizni hal qiladigan pograничныйдагi pecha turadigan. Endi sizga o'sha milisiyaga berdingiz, uyoqdagi sizni deport qilmas ekan-da. Kim bo'pti, qaysi kalla bilan o'shani o'ylab negativ yozganlar uchun aytayapman. Yana darrov biz ham bilamiz demasin, bir ikkita umnilar chiqib oldi bizcha. Men bilmaydiganlar uchun o'sha negativ deport bo'lmasligi uchun pul beradi deganlar uchun aytayapman. Keyin yana bir gap. Ushbu pograничный deport qilib qo'ygan taqdirda ham sizga aytib qo'ymaydi. Polvon, men sizni zabt qilib qo'ydim, kelmang deb qo'ymaydi sizga. Uni ketasiz siz O'zbekistonga. Oradan kamida 2 oy vaqt o'tkazib, yaxshilab tekshirtirib ko'rib, kim bilasiz, deport bo'lganmisiz yoki deport bo'lmaganmisiz, o'shani bilib keyin kelasiz. Hamma gap shunda, sizni pograничный hal qiladi. U milisiya pul olib, rosta takka pul berib ketyapsiz xolos milisiyaga. Men aytib o'tdim, sizni rozikda bo'lmasangiz yoki bir sudlanmagan sudebniy pristav sudga chaqirgan bo'lsa, sudga bormagan bo'lsangiz, rozikda bo'lsangiz yoki bir sud bilan qilgan shtraflar bo'lgan bo'lsa, siz to'lamagan bo'lsangiz, o'shanda pograничный, u ham pograничныйдан chiqadi, u ham milisiyani anusidan emas. Pograничныйдан chiqadi, pograничныйga qaytaradi sizni. Yoki o'shanaqa shtraflardan 5 minglik sudlangan shtraflardan 2 tadan ortiq bo'lsa, masalan 2 yil, 3 yil ichida 2 ta yoki undan ortiq 5 minglik sudlangan shtraflar bo'lsa, sizni o'sha pograничныйga zapret qiladi. I sizga aytib qo'ymaydi zapret deganini. Uni borib tekshirtirib bilasiz. Bo'pti, ko'chadagi milisiyaga berdingiz, nima qilyapti u milisiya? Mana sizni bor yo'g'ingizni hal qiladigan pograничный. Ha, nima qila oladi milisiya? Agar siz u sudebniy shtraflar bo'lmasa, yo sudlangan shtraflar bo'lsa, to'lamagan bo'lsangiz, yoki sudga chaqirgan bo'lsangiz, bormagan bo'lsangiz, yoki bir bankdan qarzdorlik bo'lsa, bank sizni sudga bergan bo'lsa, to'lamay ketayotgan bo'lsangiz, o'shanaqa holatlarda pograничный qaytaradi o'shanda ham. U milisiyaga pul berganingiz 2 tiyin. Agarda unaqa nayranglaringiz umuman sudlanmagan, sudebniy shtraf yo'q, umuman unaqa narsalaringiz bo'lmasa, u patentingiz yo'qligi yoki registratsiyangiz yo'qligi hech narsa emas. Men ketyapman, ishlolmadim, pulim yo'q. Ketyapman, tamom. Tilni bilmaydi. Tilni bilmasdan yirtib yurgan bolalar bor. Mana tilni bilmaydi deganlarga aytib qo'ymoqchiman. Tilni bilmasdan o'sha Rossiyada yirtib qo'ygan bolalar bor. Bu gap faqat til bilish emas, yo odamning o'zida bo'lishi kerak hamma narsa. Bilmaydi nima qiladi? Ha, bilsin, bilsin shuni. Masalan, mana o'z hayotimdan olib gapiradigan bo'lsam, 2008-yildan beri men endi mana shu 1 yil davomida mana shunaqa kassada ishlayapman, dokument ishlarida. Masalan, men ham stroykada ishlaganman. 2008'dan beri mana shu 2019 gacha stroykada ishlaganman. 2019-yilgacha. Stroykada ishlab
qachongacha bunaqa bo'lib yuraman deb o'sha internetda bekor narsalarni kod qimillaganlarni ko'rmasdan o'zim qidirib, o'rganib, boshqa qilib, harakat qilib mana shu darajaga keldim. Allohga shukr avvalambo. Odamni o'zida qunt bo'lish kerak. Qunt, qunt bo'lmasa ikki tiyin qila olmaydi u narsa. Kod qimillaganini ko'rib o'tiraversa hech qurini bilan. Undan kirib 4 ta ruscha lug'atni o'rgansa bo'ladi. Ruschani bilmaydi deganlar uchun aytayapman men. Ruschani bilmaydi deganlar uchun aytayapman. Har kun 5 tadan lug'at o'rgansa ham bir oyda nechta lug'at o'rganadi? Nechta so'zni o'rganadi? Prosta vaqtimizni bekorga sarflaymiz xolos. U o'zimizdan zavisit qiladi hamma narsa. Detga kelgandan keyin dojinsiz, yo gap bilishingiz kerak, yo ish bilishingiz kerak. Tamom. Unaqa hali nima qilsa bo'ladi, yo. Keldi ruschani bilmaydi. Ruschani bilmasangiz nima qilasiz kelib? Bu savol ham bor. Masalan, faraz qiling, ruslar ishlashga boryapti-da O'zbekistonga. Bittasi ham ruschani bilmayapti, siz qo'lingizda ishlayapti shu. Siz nima qilasiz siz? Masalan, o'zbekchani bilmasa. U o'rganish kerak, odamni o'zida bo'lish kerak hamma narsa. U birov o'zimiz biz birovdan ana qilib qidirmasligimiz kerak bu gapni. Yana bir marta aytib o'tmoqchiman. Harakat qilish kerak, odamni o'zida harakat bo'lish kerak. Harakat bo'lmasa foydasi yo'q. Men yana bir gapni aytib qo'yay sizlarga. Qo'rqoq deyapsan, qo'rqoq deyapsan deb yozganlarga. Birinchidan men u videoda qo'shtirnoq ichidagilarni aytganman. Haqiqatda qo'rqoqlik bor bizda, qo'rqoqlik. Bu degani, masalan, men o'zimni qo'rqoq emas deb o'ylasam, yoki siz mana shu videoda kim ko'rib turgan bo'lsa, mana shu videoni kim o'zini bir nima desa bo'ladi, hali qo'rqoq emasman deb o'ylasa, biz men o'zim uchun, siz o'zingiz uchun qo'rqoq emasdirsiz, to'g'ri. Lekin ob qaraganda O'zbekistonni haqiqatda shuncha yil, masalan, eski davrdan to mana shu yangi prezident almashgungacha haqiqatda qo'rqoqlik davri bo'lgan. O'shani hisobga olsak, hozir obshi haqiqatda qo'rqoqmiz. Ko'chada bittasini urib tursa, borib hech kim men urishing demayapman, ajratmaydi masalan. Bitta o'zbekni urayotgan bo'lsa, bitta o'zbek hayotda ajratmaydi, bizda qo'shilmaydi ham. Ajratmaydi ham bor. Bo'ldi, nima qilyapsan buni? Nimaga buni razbor qilyapsan? Nima bo'lyapti o'zi demaydi hech kim. Lekin bitta tojikistonni ursa yoki bitta chechen yoki urib qo'ying, agar o'zbeklar yoki boshqalar urib ko'ringchi, nima bo'lsangiz. Haqiqat achchiq bo'ladi. Haqiqat achchiq bo'ladi, prosta tik boqish kerak haqiqatga. Shu bu degani, men o'zimni qo'rqoq emas deb o'ylasam, qaysidir videoda mana o'zlaringiz ko'rib, kim ko'rib turgan bo'lsa, o'zingiz qo'rqoq emasman deb o'ylasangiz, biz o'zimiz uchun qo'rqoq emasmiz. Lekin oba o'sha odamlarni qo'shib aytganda, biz ham o'shalarning ichidamiz. Biz ham qo'rqoq. Все читается, hamma qo'rqoq uchun. Bu degani, o'sha 1 millionta odamning ichida 5 kishi qo'rqoq bo'lmasa, bu 5 kishi nimaqa degani emas. O'sha millionta odamning ichidagi o'sha 5 kishi ham qo'rqoq uchun. Buni keng fikrlaydigan odam tushunadi. O'zicha kirib olib qolmas o'zbek nima deyapsan, undoq deyapman. Men undoq deyotganim yo'q. Malades bizning xalqimiz, zo'r xalq. Biz bek, temuriylar avlodimiz. Bir o'zbekligimizni ko'rsataylik hamma yoqda. Bir nimaga jipslashmaymiz? Nima uchun? Bu Rossiyada muhojirlarni hisobga olsangiz, eng ko'pi o'zbeklar. Bu masalan Armaniston, Qozog'iston, Tojikiston, Qirg'izistonni bitta qilsa ham O'zbekiston aholisi bilan teng bo'la olmaydi. Uning ustiga mashhur Rossiyaning o'zida ham migrantlar bo'yicha o'zbeklar ko'p. O'zbeklar ko'p, hattoki shu yerda yurgan chechenlar ham o'zbeklardan ko'p emas. Bu prosta jipslashaylik demoqchiman xolos. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar, vatandoshlar. Kelgusi videolarda ko'rishguncha men spetsialni shu videoni qildim, chunki o'sha negativ fikr bildirganlar uchun. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar. Videoni kerakli joylarga podlitsa qo'y.